Doktor. Doktor, men keldim. O'tiraymi, doktor? O'tirdim. Assalomu alaykum, doktor. Aşağım. Mana o'tirdim. Keling. Qarang, allamda kasal bo'lib qoldi. O'tirib ko'rib qo'ying allamni. Meni allam ko'rib qo'yingchi, qani. Nima bo'pti ekan, doktor, ko'ringchi. Qani, nima bo'pti allamga? Ha, nima bo'pti? Qani, ichi og'riyapti-da, ko'rib tekshirib qo'yingchi. Yo'q, tekshirib qo'ying-da oldin bun bilan. Eshitib ko'ringchi, qornini og'rimayaptimikan? Ana. Nima bo'pti? Voy. Endi nima qilish kerak? Uy, ochkizim tushib ketib qoldi. Endi nima qilish kerak, doktor? Ukol qilasizmi? Og'rimaydimi? Qayerga qilasiz? Qo'liga, ko'tiga? To'rtta? Aslında yine yok. Yig'la yo'q. Yig'aydi-da, doktor. Yok. Bitta qilasizmi? Hı? Yig'aydi-da. Bitta yo'q. Ukol qilmang. Og'rimaydimi? Hı? Qanaqa qilib qilasiz? Sekin, sekin, Qanaqa qilib? sekin, sekin. Qilib qo'yingchi, qani. Ay, yig'laydi-ku. Uy, yig'laydi-da. Ha. Qo'ligami? Qo'la. Qani? Ha, deyapti ana. Ana yo'q. A? Besh. Unga yo'q, o'qish. Ana. Ana, bo'ldimi, doktor? Endi nima beray bunga? To'rttaga hammi? Ana. Yaxshilab qilib qo'ying-da. A. A, tomog'i bormi buni? Birinchi ukol. A. Ha. Asa yig'layapti, qarang. Uy, ko'ndiring, ko'tarib yig'layapti-da bu. Asalim qilsangizchi? Aslan. Ha. May. Endichi? Dak. Endi tomoq qishini ko'ringchi. Ha?